İbn Mesud radıyallahu anh aytadı, Resulullah'tan soradım. Ayyul amali ahabbu ilallah. Allah Teala'ya en mahbub amal kaysa. Peygamberimiz dediler, as-salatu ala vaktiha. Vakti de okulgen namaz. Kala sümme ayyu. Kim kaysa amal? Kala birul valideyn. Atana yaşlı kılıçlıydı dedi. Kala sümme ayyu. Sonra kaysa amal? Kala el-cihadu fi sabilillah. Allah'ın yoludaki cihad dedi. Kala haddatani bihinne velav istezadduhu lezadani. Mana şular hakkında Resulullah menge haber verdi. Eğer köprak sonra gelin yani köprak aytardı dedi. Cihad ham birul validen keyin zikir kılındı. Ne mi üçün ne bu oldu? Madem ki cihad yüttü düşman bastırıp yegende onu daf kılıçlığı için çıkışı çıkarlardıken cihad mesekeni atananı hizmetinden keyin turadı. Demek cihad ham birul validen keyin turadı yani amalken. Cihad ki birul validen keyin keltirildi mi? Demek başka amallar öz özüden birul validen keyin görün gibi çıkmaladı. Mesela safar. Eğer siz kılışız gereği bugün safar, far safar olsa, birul validen keyin getiradı. Mesela kadırsız, soğsız, yol açık, poliz var, hac sizge farz bulup durdu. Birinci haclık gibi olası. Çünkü bu farz-ı ayın. Keyin birul validen. Eğer ikinci madde, üçüncü madde keteyken olsa, birul validen avval duradı. Nafıl safar buladıyan olsa. Yani birul validen şer'i ilim talep kılıçtan ham avval turadı. Eğer o şer'i ilim farzı kifaya boladıyan bosa. Eğer bir kişi ibadette olman bilmese, ahkara necret olmasa, halal haramda parkı gebarmıyduyan bosa, elbette mana şu ilimde, farz bugün ilimde örgen günce birul validen türüp duradı. Ama farzı kifaya boladıyan, keyengi ilimde örgen şekiye ham birul validenden keyin kirişiladı. Safarga ketib qolni yapti mana. Shu yerda alohida aytib o'tishimiz kerak. Tirichilik qilgani. Agar yegani, ichgani, kiygani, maskanga, tirichilikka qiyin bo'lib qolgan bo'lsa holat, unda bu farz bo'ladi, tirichilik uchun chiqishlik kerak. Ammo qonni to'yib turgan bo'lsa, usti boshi, joyi, boshpanasi bor bo'lib turgan bo'lsa, ota-ona ketishingizga rozi bo'lmayotgan bo'lsa ketmaysiz. Ammo agar kishini uyi, maskani bor bo'lsa, tirichilik o'tib turgan bo'lsa, yurtidan chiqib ketishlikka biror bir fitna majbur qilmayotgan bo'lsa, joniga hech narsa xatar solmayotgan bo'lsa o'zini yurtida ota-onasini oldida turishligi farz bo'ladi. Birrul validayn haqida Qur'oni Karimda bir necha oyatlarda mana takror-takror zikr keldi. Astaydu billah. Luqmon surasida وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ وَهُوَ يَعِدُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللّٰهِ اِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ İslang, Luqman özünün oğluna nasihat kılıp dedi, ey oğulcam, Allah'a şirk keltirme, zira albatta şirk en uluğ zulümdür. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ اُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ اَنِشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ اِلَيَّ الْمَصِيرِ Keyingi ayet. Bu ayet Ahqaf surasının 15. ayeti. Estaizu billah. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ اِحْسَانًا حَمَلَتْهُ اُمُّهُ كُرْحًا وَوَضَعَتْهُ كُرْحًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شَهْرًا حَتَّى اِذَا بَلَغَ أَشُدَّهُ وَبَلَغَ 40 سَنَةً قَالَ رَبِّ اَوْزِعْنِي اَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيْهِ Biz insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Onasi unga qiynalib homilador bo'lib, qiynalib tuqqandir. Unga homilador bo'lishi va uni sutdan ajratish muddati 30 oydir. Endi qachon u voyaga yetib, 40 yoshga to'lganida, Parvardigorim, meni sen menga va ota-onamga in'om qilgan ne'matingga shukr qilishga va o'zing rozi bo'ladigan amallarga muvaffaq qilishingga qilishingni va o'zing men uchun zurriyotimga ham yaxshilik qilishingni so'rayman deb. Keyingi oyat. Ankabut surasi. Va vassaynal insana biwalidayhi husnan va in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Biz insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. U xoh musulmon bo'lsin ota-ona, xoh kofir bo'lsin
Ularga yaxshilik qilishlik musulmon farzandning burchi. Dadam namoz o'qimaydi, o'shuning uchun yaxshi gapirmayman. Haqqing yo'q. Onam ro'mol olmaydi, o'shuning uchun yaxshi muomala qilmaydi. Haqqing yo'q. Sen musulmonmisan? Ota-onang kim bo'lishidan qat'i nazar yaxshi muomala qilasan. Bu seni Robbini buyurgan senga buyrug'i, senga farz. Chunki u o'qimagan namoziga, ro'moliga o'zi javob beradi. Sen o'zingni ishingni qil. Agar ular sen o'zing bilmagan narsalarni menga sherik qilishing uchun zo'rlasalar, u holda ularga itoat etmagin. Barchangiz menga qaytursiz, bas ana o'sha kunda men sizlarga qilib o'tgan amallaringizni xabarni berurman. Ota-onaga qachon itoat qilinmaydi? Ochiq gunohga buyursa. Ochiq gunohga buyursa itoat qilinmaydi. Farzni qilmaysan desa itoat qilinmaydi. 5 mahal namoz farz. 40 ta farz bor, bilasizlar. Bizi ota-onalarimizni yomoni ham bu 40 ta farzdan qaytarmaydi. Ayrim nafillarimizdan o sababli bizga bir muammo kelib qolishdan ehtiyot bo'lib shuni qilmaytur bo'lam deydi. Yalinadi shunda ham. Farzdan qaytarmayapti. Nafilni qilmaytur bo'lam deyapti. Gapiga quloq solasiz. Keyingi oyat Luqmon surasi. وَوَصَّيْنَا الْإِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنْ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ. Hozir o'qidik. Biz insonga ota-onasini amr ettik, yaxshilik qilishini amr ettik. Onasi unga ojizlik ustiga ojizlik bilan homilador bo'ldi. Uni ko'krakdan ajratish muddati 2 yilda kelur. Biz insonga buyurdikki, sen menga va ota-onangga shukr qilgin, yolg'iz o'zimga qaytajaksan. Mana shirkdan qaytardi, menga ibodat qildi, buyurdi, orqasidan otinani eslatdi. Demak, biz shirkdan ehtiyot bo'ldik, alhamdulillah. Allohga o'ziga ibodat qildik, alhamdulillah. Keyin birinchi o'ringa qaysi amal chiqar ekan? Hatto payg'ambarlarni Alloh azza va jalla Qur'onda maqtar ekan, ularni maqtayotgan paytda ota-onalarga yaxshi muomalada bo'lganligini zikr qiladi. Qana odam desa, yaxshi 5 ma'lum mazmunni o'qiydi, yaxshi. Ota-onasiga qanaqa muomalasi? Ona yaxshi emas. Demak, yaxshi odam emas bu. Otasini, onasini izzat hurmatini joyiga qo'ymayaptimi? Yaxshi odam emas bu. Chunki shirkdan qaytardi, ixlosga buyurdi, orqasidan berilib olganiga buyurdi. Aytdi-ku, namoz o'qigan, zakot bergan, haj qilgan, umra qilgan, sadaqa qilgan, ammo ota-onasiga oq bo'lganligi uchun bu amallar hammasi xabat bo'lib ketdi. Ehtiyot bo'laylik. Mana Iso alayhissalom haqida Alloh taolay aytadi. Astagfirullah. Tilga kirdi Iso alayhissalom beshikda turib va gapirdi. Gapirganda nimani gapirdi? Qarang, nimani gapirishi mumkin? Beshikdagi bola, jiji bola. Alloh taolay nimani gapirtirdi bu Iso alayhissalomga? Astagfirullah. Qola inni abdullohi ataniyal kitaba va ja'alani nabiyya va ja'alani mubarakan aynama kuntu. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Qarang, jiji bola gapiryapti. Nimani gapiryapti? Alloh gapirtirgan narsani gapiryapti. Shuncha savobli amallarni ichida Alloh nimani gapirtiryapti? Shu payt chaqaloq Iso tilga kirib dedi. Men Allohning bandasidirman. U zot menga kitob, Injil ato etdi. Va meni payg'ambar qildi. Yana meni qayerda bo'lsam, xayru barakotli qildi. Va modomiki hayot ekanman, namozni ado etishni va zakotni ato etishni amr qildi. Shuningdek, Alloh meni onamga mehribon qildi va meni sitamkor badbax qilmadi. Namozda aytayapti, Allohga o'zga ibodat qilishni aytayapti, zakotni aytayapti, orqasidan birrul volidayni aytayapti. Payg'ambarda maqtalayotgan sifat onasiga mehribon bo'lganligi. Birrul volidayn jannatning eng oliy va yaxshi eshigidir. Ota-onaga yaxshilik qilishlik jannatga olib kiradigan jannatning qoq o'rta eshigi. Imom Termiziydan keltiriladi Hasan isnod bilan Abu Dardo roziyallohu anhu'dan. An Abi Dardo anna rajulan atahu faqala innali imro'atan va inna ummi ta'muruni bi talaqiha. Abu Dardo roziyallohu anhu'ning oldiga bir kishi keldida, aytdiki: "Meni bir ayolim bor, xotinim bor. Onam uni taloq qilishimga buyurmoqda.
Abu Darda aytdi, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni shunday degan eshitganman. Javob bo'libdi kishiga. Al validu awsatu abwabil janna fa in shi'ta fa'dhi' zalika al baba aw ihfazhu. Rasululloh nima deganida? Ota-ona farzandni jannatga olib kiradigan eng yaxshi, eng oliy eshigi, o'rta eshigi. Xohlasang u eshikni zoyi qil, xohlasang uni saqlab qol. Demak, ota-ona kishini jannatga kirishligiga sabab bo'ladigan eshigini bittasi hisoblanar ekan. Alloh subhanahu va taolo eshitgan darslarga amal qilib, ota-onasining duosini oladigan farzandlardan qilgan bo'l. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum.